Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'at institutida O'zbekiston xalq artisti, atoqli bastakor va sozanda To'xtasin Jalilov tavalludining 125 yilligiga bag'ishlangan xotira kechasi bo'lib o'tdi. Madaniyat vazirligi, O'zbekiston kompozitorlari va bastakorlari uyushmasi va O'zbek milliy maqom san'ati markazi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbir tafsilotlari bilan hozirgi lavhamizda tanishishingiz mumkin. O'zbekiston xalq artisti To'xtasin Jalilov milliy madaniyat tarixiga usta cholg'uvchi, g'ijjakchi, bastakor, o'zbek xalq va mumtoz musiqiy merosi targ'ibotchisi hamda iste'dodli tashkilotchi 20-asr sahna san'ati shakllanishida ulkan rol o'ynagan teatr arbobi sifatida kirib keldi. Ustoz san'atkor yurtimizda musiqa san'atini rivojlantirish va yosh avlodni tarbiyalashda beqiyos hissa qo'shib, milliy ruh bilan yo'g'rilgan betakror kuy va qo'shiqlari, ashulalari bilan xalqimiz ko'nglidan munosib joy oldi. Bastakor tavalludining 125 yilligi munosabati bilan tashkil qilingan tadbirda so'z olganlar To'xtasin Jalilovning barakali ijodi va samarali faoliyati haqida ana shunday iliq hamda samimiy fikrlar bildirishdi. Asosan bularning asarlarida maqom yo'lini olib, shuni musiqali dramalarini otasi desa ham bo'ladi. Bular 30 ga yaqin musiqali drama yozgan. Ey, mashhur musiqali dramalarida bu Nurxon, kimana masalan shu Farhod Shirin, xuddi shundagi Alpomish ki bular mana hozirgacha eshitib ko'rasiz, mana hammasini shu asarlar qo'yilib kelyapti. To'xtasin Jalilovni masalan bu ohanglari, asarlari doimo barhayot. Shundan so'ng kompozitor xotirasiga bag'ishlangan konsert dasturi yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi. Unda san'atkor tomonidan bastalangan kuy va qo'shiqlar ijro qilindi. E'tiborlisi kechada taniqli xonandalar qatori yosh, iste'dodli yigit-qizlar ham o'z mahoratlarini namoyish etishdi. Ustoz To'xtasin Jalilovning asarlaridan ijro qilayotganimizdan juda ham xursandmiz. To'xtasin Jalilovning asarlari o'ziga xosligi, o'ziga xos haqiqiy o'zbekona milliyligi bilan ajralib turadi. Nodir iste'dod sohibi To'xtasin Jalilov o'zbek kompozitorlik ijodiyoti asoschilaridan biri sifatida turli janrlarga murojaat etgan holda o'zining sara asarlarini xalqimizga meros qilib qoldirdi. U yaratgan asarlarida vatan, do'stlik, ishq, muhabbat, umumiy insoniy tuyg'ular o'z ifodasini topgani bois bugun ham o'z qadr-qimmatini, ta'bir joiz bo'lsa, muxlisini aslo yo'qotgani yo'q. Ayni bu jihatlar ushbu kechada ham yana bir bor o'z ifodasini topdi.